Nursulton Ro'ziboyev hammadan yordam so'radi. Sport olamining eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan yaqin daqiqalarda janglar olaman. UFC'da debyutini orziqib kutayotganimiz Nursulton Ro'ziboyev nima uchun hammadan yordam so'radi? Ko'ramiz. Amerikada mashg'ulotlar olib borayotgan jangchimiz Nursulton Ro'ziboyev yaqin kunlarda O'zbekistonda bo'lib turibdi. Ozgina ishlar bilan keldik. 2-3 kunda yana qaytib ketaman demoqda jangchimiz. O'zbekistonda bo'lib turgan paytida og'ir kasallikka chalingan yana bir birodarimiz uchun qo'ldan kelgancha yordam beraylik deydi u. Assalomu alaykum hammaga. Iloji bo'lsa shu akamizga qo'ldan kelgancha yordamimizni ayamasak yaxshi bo'lardi. Inshaalloh yaxshi bo'lib ketishiga sababchi bo'lib qolardik deya video joyladi Instagram sahifasida Ro'ziboyev. To'liq videoni ko'rish uchun kommentariyada silja orqali o'ting. Nursulton oldin ham bunday sohibat ishlarga qo'l urgan. UFC'dagi debyuti cho'zilishi sababi oldingi boshqa ligalar bilan kontraktlarim borligi deb izohladi sportchi. Shu o'rinda jangchi 77 kg'da UFC'da jang qilishi mumkinligini ochiqladi. Nursulton Ro'ziboyevning debyut jangi sanasi qachon bo'lishini eng birinchilardan bilishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Biz eng yaxshilarni sizga taqdim etamiz. Joningiz sog' bo'lsin.